Absorb, singdirmoq, so'rib olmoq. The sponge can absorb a lot of water. Machalka ko'p suvni singdirishi mumkin. Abstract, mavhum. The artist creates abstract paintings. Rassom mavhum rasmlar yaratadi. Accent, talaffuz, urg'u. She speaks English with a French accent. U ingliz tilida fransuzcha talaffuz bilan gapiradi. Accidentally, tasodifan. I accidentally deleted the file. Men faylni tasodifan o'chirib yubordim. Accommodate, joylashtirmoq, moslashtirmoq. The hotel can accommodate 200 guests. Mehmonxona 200 mehmonni joylashtira oladi. Accomplish, bajarib qo'yish, erishmoq. She accomplished all her goals this year. U bu yil barcha maqsadlarga erishdi. Accountant, buxgalter. The accountant prepared the annual report. Buxgalter yillik hisobotni tayyorladi. Accuracy, aniqlik. Accuracy is important in measurement. O'lchovlarda aniqlik muhimdir. Accurately, aniq tarzda. He measured the distance accurately. Va masofani aniq tarzda o'lchadi yoki aniq o'lchadi. Acid, kislota. The chemical, kimyogar, contains a strong acid. Kimyoviy moddada kuchli kislota bor yoki kuchli kislotani o'z ichiga oladi. Contains, ichiga oladi. Activate, faollashtirmoq. Activate the alarm before leaving. Ketishdan oldin signalni faollashtiring. Addiction, qaramlik. Addiction to social media is common. Ijtimoiy tarmoqlarga qaramlik keng tarqalgan. Additionally, qo'shimcha ravishda. Additionally, we need some more volunteers. We need more volunteers. Qo'shimcha ravishda bizga ko'proq ko'ngillilar kerak. Adequate, yetarli. The room has adequate heating. Xonada yetarli isitish mavjud. Adequately, yetarlicha, yetarli darajada. He has adequately prepared. Boshdan qo'yamiz. He was adequately prepared for the exam. U imtihonga yetarlicha tayyor edi. Adjust, moslashtirmoq. Adjust the mirror before driving. Haydashdan oldin oynani to'g'rilang. O'ziga moslashtirib olishda to'g'ri olish. Adjust degan. Affordable, arzon, hamyonbop. They offer affordable housing options. Ular hamyonbop uy-joy variantlarini taklif qiladi. Agriculture, qishloq xo'jaligi. Agriculture is vital for the economy. Qishloq xo'jaligi iqtisod uchun muhimdir. AIDS, AIDS. AIDS is a serious health issue. AIDS jiddiy sog'liq muammosidir. Alien, begona, begona sayyora vakili, yana o'zga sayyoralik. O'zga sayyoralik. The movie features an alien creature. Filmda o'zga sayyoralik tasvirlangan. Alongside, yonida, bilan birga. She worked alongside her mentor. Va o'z murabbiysi bilan birga ishladi. Altogether, umuman, jami. Jami. Altogether, the trip cost $5,500. Umuman olganda sayohat $500 turdi. Turadi. Turdi. Ambulans, tez yordam mashinasi, tez yordam, tez yordam mashinasi. The ambulance arrived quickly. Tez yordam mashinasi tez yetib keldi. Amusing, qiziqarli, kulgili. The comedian told an amusing story. Komik qiziqarli hikoya so'zladi. Analyst, tahlilchi. The analyst reviewed the data. Tahlilchi ma'lumotlarni reviewed ko'rib chiqdi. The data ma'lumotlarni ko'rib chiqdi. Ancestor, ajdod. My ancestors, mening ajdodlarim, came from this region. Shu mintaqadan chiqishgan, kelgan. Animation, animatsiya. The studio produces animation films. Studiya animatsion filmlarni ishlab chiqaradi. Produces degan ishlab chiqaradi degan ma'noda. Annually, yillik ravishda. The festival is held annually. Festival har yili yoki yillik ravishda, farqi yo'q, bir xil ma'no, o'tkaziladi. Anticipate, kutmoq, oldindan taxmin qilmoq. We anticipate a busy season. Biz band mavsumni kutmoqdamiz. Anxiety, bezovtalik, xavotir. She felt anxiety before the interview. U suhbatdan oldin bezovtalik his qildi. Apologize, uzr so'ramoq, uzr degan ma'nolarda keladi. He offered a sincere apology. Apology. U samimiy, sincere, samimiy uzr so'radi. Applicant, nomzod, ariza beruvchi. The applicant submitted her CV. Nomzod o'z rezyumesini jo'natdi. CV, rezyume degan. Appropriately, munosib ravishda, munosib tarzda, munosib tarzda. Dress appropriately for the ceremony. Marosimga munosib tarzda kiyining. Arrow, o'q, kamoncha. The arrow points to the exit. O'q chiqish tomonga ishora qiladi. Artwork, san'at asari. The gallery displayed modern artwork. Galereya zamonaviy san'at asarlarini namoyish qildi. Display namoyish qildi. Modern, zamonaviy, artwork, san'at asarlari. Asar san'atda. Aside. Yon tomonga, chetga. Put your phone aside during class. Dars paytida telefoningizni chetga qo'ying. Chetga qo'ying. Aside. During class, dars davomida. Asset, aktiv, ya'ni boylik. Bu birjada asset, aktivlar, passivlar degan narsa bor. O'sha. Xullas, bu aktiv bilan passivni hamma biladi, asset so'zini. Education is a valuable asset. Ta'lim qimmatli aktivdir. Assign, tayinlamoq, topshirmoq. The teacher assigned homework. O'qituvchi uy vazifasini topshirdi. Assistance, assistance, yordam. They provided a financial assistance. Ular moliyaviy yordam ko'rsatishdi. Assumption, taxmin. Don't make assumption without facts. Faktlarsiz taxmin qilma. Assure, ishontirmoq. I assure you everything will be fine. Men sizni hamma narsani yaxshi bo'lishiga ishontiraman. Astonishing, hayratlanarli. The view from the top was astonishing. Tepadan ko'rinish hayratlanarli edi. Edi. Attachment, ilova, ilova qilingan fayl. Please check the attachment in the email. Iltimos, elektron pochtadagi ilovani tekshiring yoki havolani. Auksion, auksion. The painting was sold at auction. Rasm auksionda sotildi. Sold, sell o'tgan zamonniki. Sotildi. Audio, audio tovushga oid. The audio quality is excellent. Audio sifati a'lo darajada. Automatic, automatic. The door has the automatic sensor. Eshikda avtomatik sensor mavjud. Automatically, avtomatik ravishda. The system updates automatically. System avtomatik ravishda yangilanadi. Awareness, xabardorlik. Awareness campaigns improve safety. Xabardorlik kampaniyalari xavfsizlikni tekshirib oshiradi. Awkward, noqulay, g'alati. The silence felt awkward. Sukut, silence, sukut. Felt, his qilindi. Awkward, noqulay his qilindi. Badge, identifikatsiya belgisi, nishoni.